Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Zo'rmi? Siz yaxshimisiz? Yaxshi, zo'r, rahmat. Gapim bor dedingiz-ku, ayting. Qulog'im sizda. Men seni kechirdim. Siz menga xafamidingiz? Xotiralar bo'lmasa, tun ham go'zal aslida. U kunlarni qoldirdim xotiralar asrida. Sen kelgan kuningdan ketganing og'riqlidir. Qayerda deb so'rasalar, derman qalbim xasta. La la la. Mendan qochib qayerga borasan, jonim? Sen meni hayotim, borliq jahonim. Bo'g'zimdagi xushro'y nafassan, ey yor. Sen havosan, senga zorman osmon. Bugun biroz ko'nglim og'rigan, hattoki yoqmayapti to'g'ri gap. Bilsang madorim mani qolmagan bu yo'llardan.